Savol. Ramazonning yana bir fazilati bu oyda o'qiladigan taroveh namozlaridir. Taroveh namozining Hanafi mazhabidagi hukmlari, necha rakat o'qilishi, qanday o'qilishi va uning fazilatlarini tushuntirib bersangiz. Taroveh namozi umumiy olganda nafl namozlar toifasiga kiradi. Lekin bizni Hanafi mazhabimizda taroveh namozini o'qishlikni sunnat yoki sunnat muakkada deyilgan. Ya'ni har bir namozxonimiz ilojini boricha mana shu sunnat bo'lgan amalni bajarishlikka himmat qilishlari kerak. Taroveh namozi haqida bir oz ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, o'zi taroveh degani arabcha so'z bo'lib, bizni tilimizga o'giradigan bo'lsak, rohatlanish ma'nolarini bildiradi. Dam olish, rohatlanish ma'nolarini bildiradi. Nima uchun bu rohatlanish yoki dam olish deyiladi? Aslini olib qaraydigan bo'lsak, zohiran mashaqqat, qiyinchilik, charchoq, ro'zadorlarning tik oyoqda turishi va hokazolardan iborat. Lekin rohatlanish deyilyapti. Demak, Ramazon oyida ado etilishi kerak bo'lgan, sunnat bo'lgan 20 rakatlik taroveh namozini rohatlanish, dam olish ma'nolarini ifoda etishi quyidagicha. Aytaylik, har 4 rakatdan keyin namoz o'qiguvchi bir oz rohatlanib, tasbihlarni aytadi. 4 rakatni miqdoricha tasbih aytib, rohatlanish ham urfga kirgizilgan. Ana shuning uchun uni rohatlanish deyiladi. Demak, taroveh namozini juda ham katta hikmatlari bor. Bir eng asosiy hikmatlardan biri bu qiyamul layl, ya'ni kechani tiriltirish, kechada qoim bo'lishik ma'nosi. Taroveh namozini 20 rakat jamoat bilan birgalikda masjidlarda xatmi Qur'onlar bilan ado etilar ekan, bir necha soat tik oyoqda Allohni zikrida, Allohning baytida, qiblaga yuzlangan holatda ixlos bilan, muhabbat bilan Allohning kalomini xatm qilinishida ishtirok etayotgan inson bo'ladi. Inson uchun bundan ortiq fazilat bormi? Inson uchun bundan ortiq maqom, martaba bormi? Tasavvur qiling. Dunyodagi eng pokiza joy masjid. Dunyodagi eng buyuk ibodat namoz. Dunyodagi eng buyuk kalom Allohning kalomi. Inson mana shu ne'matlarning hammasini taroveh namozida jamlaydi. Va bir necha daqiqa emas, balki bir necha soat davomida tik oyoqda Allohni zikrida bardavom bo'ladi. Yuzini eng muqaddas makon bo'lmish Ka'batulloh tarafga yuzlantirgan holatda Allohni zikrida bardavom bo'ladi, Allohning kalomini xatmida ishtirok etadi. Shuni ishtirokchisiga aylanadi. Demak, azizlar, shuning uchun ham taroveh namoziga beparvo bo'lmaslik kerak. Buni rohatlanish deyilishini ikkinchi ma'nosi ham bor. Odatda mana roza oylari bir necha yillar davomida yoz chilla kunlariga to'g'ri keldi. Endi sekin-sekin qisqa kunlarga, bahorga kirib kelayotgan ekan, baribir hozirgi kunlardagi roza kunlarimiz ham bir necha soatga cho'ziladi. Uzoq kunlar baribir. Kunlar bir oz salqin bo'lsa-da, lekin baribir mashaqqati bor. Mana shunday holatda inson chanqaydi, ochqaydi. Iftorlik paytida birdaniga o'sha ochlik va chanqoqlikni natijasi o'laroq goho ko'proq taom iste'mol qilib qo'yishga, ko'proq ichimlik ichib qo'yishga to'g'ri kelib qoladi. Endi tasavvur qiling, qorni to'ygan inson, chanqog'ini qondirgan inson to'yib taomlangandan keyin birdaniga yotadigan bo'lsa, bu sihat salomatchilikka ham to'g'ri kelmaydi. Insonning tabiatiga ham to'g'ri kelmaydi. Alloh taoloning shariati ko'rsatmalariga ham to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun o'sha inson agar 20 rakat taroveh namozini o'qiydigan bo'lsa, avvalo sihat salomatchiligiga juda ham katta bir foyda keltirgan bo'ladi. Taomini to'liq bir necha soatlar davomida tik oyoqda turib ibodat qilganligi tufayli hazm bo'lishiga to'liq shart-sharoit yaratgan bo'ladi. Eng asosiysi, shu ishi tufayli Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bir sunnatlarini qoim qilib, kechasi bedor bo'lganlikni savobiga erishib, inshaalloh mana shu ibodatli sababli ham jannatni kasb etsa ajab emas. Demak, taroveehni ana shunday alohida o'ziga xos bo'lgan xususiyatlari bor ekan. Qolaversa, bizlarning yurtimizda odat bo'lgan taroveh namozlaridagina xatmi Qur'onlar qilinishi va bu eng katta fazilatdir. Ko'pchiligimiz Qur'oni Karimni o'qishni bilsak-da xat yuzasidan, lekin yillar davomida
uyimizda o'zimiz o'qib hattoki xatm qila olmaymiz. Balki imkoniyat topa olmaymiz, balki dangasalik qilamiz, yalqovlik qilamiz, beparvolik qilamiz va hokazo har xil sabablarni ko'ndirang qo'yishimiz mumkin. Lekin mana shunday insonlar uchun ham juda ham katta bir imkoniyat taroveh namozidagi xatm Qur'onlarda ishtirok etsa, ixlos bilan, muhabbat bilan, savobidan umidvor bo'lgan holda ishtirok etadigan bo'lsa, Alloh taolo shu insonlarga ham xatm Qur'on qilgan insonning savobini bersa ajab emas. Albatta niyatiga muvofiq mukofotlanmasdan qolmaydi. Demak, taroveh namozlari mana shunday ulug' ajrlarni, savoblarni, fazilatlarni o'zida mujassam qilgan namoz ekan. Endi taroveh namozini joriy bo'lishi bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bo'lgan. U zot o'zlari doimo Ramazon oylarida kechasi masjidga chiqib, taroveh namozini o'qishni odat qilganlar. 1 2 3 shu narsa takrorlangandan keyin sahobi ikromlar ham masjidlarda ko'payib ketib, masjidlar to'lib toshib ketgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidga chiqmasdan uylarida taroveh namozini o'qiganlar. Sahobi ikromlar bundan hayron bo'lib, boisini so'raganlarida, hozir oyatlar nozil bo'lib turgan bir davr. Agar men chiqib, jamoat bilan birgalikda taroveh namozini o'qib beradigan bo'lsam, Alloh taolo shuni zimmamizga farz qilib qo'ysa, keyin ado eta olmasdan gunohkor bo'lishlaringiz mumkin. Shuning uchun bu namozni uyda ado etdim, toki sizlarga mashaqqat bo'lmasin, toki sizlarning zimmalaringizga farz bo'lib qolmasin degan ma'noda ummatga shafqatan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam taroveh namozini masjidda jamoat bilan o'qishlikni tark etgan ekanlar. Lekin undan keyin Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning xalifalik davrlari o'tdi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu amiril mu'minin bo'lgan paytlarida bir kuni o'zlari mu'min musulmonlarning ishlarini kotiblar bilan birgalikda bajarib uylarga ketayotgan paytlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning masjidlarida jamoat bo'linib-bo'linib tafriqa bo'lgan holatda taroveh namozlarini o'qiyotganlarini guvohi bo'lib qoladilar. Kimdir jamoat bilan o'qiyapti, kimdir o'zi yolg'iz o'qiydi, kimdir 3-4 kishi bo'lib bir imomni oldilariga qo'yib ixtido qilib o'qishyapti. Ana shundan keyin Hazrat Umar, ya'ni Amirul Mu'minin radhiyallohu anhu aytadilarki, shularni hammalarini bir imomni orqasiga jamlab qo'ysak, bitta jamoat bo'lib o'qisa yaxshi bo'larmidi deydilar va Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu ning orqalarida butun jamoani jamlaydilarda u zotni imomgarchilikka o'tkazib namozini joriy qiladilar. Va ertasi kuni ishlarini bajarib chiqib ketayotganlarida taroveh namozini o'qiyotgan jamoatni ko'rib, ularning saflarini, jamoatni fayzini, turishlarini ko'rib, Hazrat Umar radhiyallohu anhu ni'mal bid'atu hadha, bu qanday ham go'zal bir bid'at bo'ldi, yaxshi bid'at bo'ldi deb baho beradilar. Ya'ni bir yangilik bo'ldi degan ma'noda baho berib ketadilar. Ana shu kundan boshlab, demak, Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning xalifalik, Amirul mu'mininlik davrlaridan boshlab mana hozirgi kungacha davom etib kelyaptiki, taroveh namozlarini bir imomni orqasidan ixtido qilgan holda o'qish va 20 rakat o'qish. 20 rakat o'qishlikka ham alohida e'tiborlaringizni qaratgan bo'lar edim. Chunki ba'zi bir fitnachilarimiz, ba'zi bir mu'min musulmonlarning o'rtasiga tafriqa solishlik vazifasi ularni xizmati bo'lgan shaxslar borki, ming afsuslar bo'lsinki, 20 rakat taroveh namozini o'qishlik bid'at va xurofat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 8 rakat o'qiganlar xalos, 12 rakat o'qiganlar xalos va hokazo degan visir-visir gaplarni tarqatishadi. Aslida azizlar, shu insonlarni Hazrat Umar radhiyallohu anhudan ko'ra ilmliroq deb ayta olamizmi? Shu insonlarni Hazrat Umar radhiyallohu anhudan ko'ra fazilatliroq, taqvodorroq, dindorroq deb ayta olamizmi? Hazrat Umardagi zot tirikliklaridayoq jannatning bashoratlari berilgan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qaynotalari bo'lishi baxtiga sazovor bo'lgan kimsan Umarul Odil dindagi eng yuqori mavqeini, taqvoda eng yuqori o'rinni egallagan zot bid'at va xurofat qilib 20 rakat taroveyhni joriy qilib qo'ygan deyishlik o'ta katta tuhmat emasmi? Bu o'ta katta johiliyatning natijasi, jur'at emasmi? Alloh taolo ana shunday buyuk zotlarga bunaqa tuhmatlarni qilishdan o'zi asrasin. Shuning uchun biz imkoniyati borlar
taroveh namozini 20 rakat o'qishlikdan hech qachon bo'yin tovlamasliklari kerak. To'g'ri, ba'zi bir insonlar o'ta jismonan og'ir mehnat qilishadi. Kuni bilan balki savdo rastasini tepasida tikka turadi. Kuni bilan tik oyoqda ishlaydigan kasb va kundalik egalari bor. Ular 20 rakat taroveh namozlarida tik turishlari mashaqqat bo'lishlari mumkin. Ular o'tirib o'qisalar ham bo'ladi bemalol. Agar o'tirib o'qishlik ham malol keladigan bo'lsa, 20 rakat bid'at demasdan, 8 rakat sunnat degan gapni tarqatmasdan, balki o'zini uzrini aytib, hech kimni tashviqot targ'ibot qilmasdan o'zi 8 rakat o'qigan holatda dam olishlikka yotsa ham bo'ladi. Chunki bu sunnat amal, agar sunnat amalni to'liq qoyim qilaman desa, boshqa farz amallardan qolib ketishlik xavfi bo'ladigan kasb va hunar egalaridan, hattoki ro'zani kechiktirib turishlikka hattoki ruxsat berilar ekan, taroveh namozini ham qisqaroq qilib o'qishlikka ruxsat beriladi. Lekin fitna tarqatish ma'nosida boshqalarni bunga tashviqot qilmaslik kerak. Balki har bir inson o'zining jismoniy, ma'naviy, ruhiy, iymoniy, e'tiqodiy holatidan kelib chiqib, o'zini o'zi baholasa, o'ziga o'zi sharoit yaratadigan bo'lsa, maqsadga muvofiq bo'lar edi.